Assalomu alaykum. Sizlar bilan Sadullah Rahimov. Bu qisqagina darsligimizda global va local variablelar nimaligi haqida gaplashamiz. Global va local variable deganda, globalni ko'proq biz instance variable ham deymiz. Ko'pincha instance variableni hech qanday metodda ichiga yozilmaganini, ya'ni qaysidir yangi variable ochyapmizda, u metodning ichida ochilmagan, ya'ni metoddan tashqarida ochilgan. Shu paytgacha biz qilib kelganlarimizda hammasi barcha variablelarimiz metodning ichida yozilgan edi. Endi esa metoddan tashqarida variable yozsa ham bo'lishini aytib o'tib va uni nomini instance variableligini aytmoqchiman. Instance variable yana global variable ham deyiladi. Gapni ko'p ham cho'zmasdan yozishga kiraman. Private string xohlagan turizda qilishingiz mumkin. Bu faqatgina bir misol uchun stringni ko'rsatyapman. String instance yoki global variable deb yozdik. Bu narsa bizga nimaga kerak? Bu global yoki instance variableimiz bizga hozircha buni hech qanday value, ya'ni qiymat bermasdan turib, keyinchalik qiymat bermoqchi bo'lsak, hozircha bilmaymiz qaysi qiymat to'g'ri kelishini, lekin boshqa qiymat aniq bir bermoqchimiz keyingi metodlarimiz ichida. Buni agar biz ko'p metodlar ichiga ishlatmoqchi bo'lsak, qaysidir variableni, bir xil variableni bu ichida o'sha ma'lumot, qaysi ma'lum bir ma'lumot saqlanib qolgan variableni har bitta yoki ba'zi yoki 1 2 kamida 2 ta variableda ishlatmoqchi bo'lsak, kamida 2 ta metodning ichida ishlatmoqchi bo'lsak, biz instance variable qilib ochishimiz kerak u variableni. Nimaga desiz? Bir misol ko'rsataman. 2 ta metod ochib olamiz. Public void metod nomini birinchi metod deb qo'yamiz. Birinchi metod. Buni hech narsa olmaymiz-da. Shuning ichiga tepamizdagi instance variableimizga biror bir qiymat berib ko'ramiz. Aytishimiz mumkinki, birinchi metod. Xo'p. Hozircha bu hech qanday vazifani bajarmaydi, lekin sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Yana bir shu metodning ichida o'zida boshqa variable turini ochib ko'ramiz. Ya'ni bu variable turi local variable deyiladi, ya'ni mahalliy variable. Global yoki instance variable bu umumiy, şey, globalni variable deyiladi. Ya'ni bu degani bu variableni biz bu kafsning ichida bemalol ishlatishimiz mumkin. Endi local variableni farqi esa local variable berib olamiz. Local, ya'ni mahalliy variable. Mahalliy faqatgina shu mahalla deydi-yu. Shu mahallani o'zi ishlatishimiz mumkin. Birinchi metod deb yozamiz bunga ham. Xo'p, local variableni esa instance variable bilan, ya'ni global shu dunyoviy globalni variableimiz bilan local, ya'ni mahalliy variableimizni farqini aytadigan bo'lsak, biz instance yoki global variableni butun shu kafsning ichida, butun shu klassimiz ichida ishlata olamiz. Ya'ni qaysi metod bo'lsin, qaysi boshqa bir funksiyalarimiz bo'lsin, ichida bemalol ishlatishimiz mumkin. Local, ya'ni mahalliy variable bo'lsa, buni ichida ochganimiz. Agar biz aytib o'tgan shu ichida ochganimiz, ya'ni biron bir metod ichida ochganimiz local variable deyilsa, o'sha local variable ochgan joyimizni o'zida, ya'ni shu method mana bu kafsda ichini o'zida ishlata olamiz xolos. Qolgan joyda buni tanimaydi. Mana ikkinchi metodimizni ochib ko'ramiz. Public void ikkinchi method bo'lsa, ikki method deb turamiz. Va kafsni ochamiz. Xo'p, instance variableni endi ko'rib turganingiz instance variableni tanidi, ya'ni bizga yordam beryapti. Ikkinchi method. Endi bo'lsa, xuddi shu local variableni ishlatib ko'ramiz. Bundan oldin biz string berib bu variableimizni o'sha qurib bo'lgandik. Bundan keyin qurish shart emas odatda. Endi yozib ko'ramiz local variable deb.
Kültürgenizdeki menge yordam ham vermeyapti. Çünkü bu bizni ideyamiz, biz umuman Java bu yerdagi, ya'ni bu kurslar ichidagini bu yoqqa olib chiqib bera olmayapti. Bu to'g'ri ishlayapti, ya'ni bu biron bir xatoli bo'lyapti emas, xatoli bizda. Shuning uchun ham global variable yoki instance yoki global variable qo'yishimiz kerak. Ya'ni biz bir emas, bir ikkita, bu yerda kamida ikkita metodda ishlatmoqchimiz. Instance yoki global variableimizni. Shuning uchun ham bu yerga field tarafga yana bir eslatib ko'ray. Buni field deymiz, ya'ni bir dala, bo'sh joy, bir o'rin egallatib qo'yapmiz. Ya'ni o'rin olib qo'yapmiz xotiramizdan, kompyuterimizni, programmamiz xotirasidan o'rin olib qo'yapmiz. Xo'p. Demak, instance variableimizni ochishimizdan maqsad bir emas, bir nechta metodni ichida ishlatish bo'lsa, local variableni dan ochishdan maqsad buni tezda unutishimiz bo'ladi. Ya'ni agar siz faqatgina bitta metodni ichida ishlatmoqchi bo'lsangiz, boshqa ishlatishingiz shart bo'lmasa, faqatgina local variableni o'zi yetadi. Ya'ni bu xotiramizni bir effektiv yo'l bilan ishlatish bo'ladi. Foydali va tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Hozircha bu darsligimiz tamom.